tabiat bir butun organizmga o'xshaydi. Unda tog'lar, cho'llar, qor yomg'ir, suv va toshlarning o'z bajaradigan funksiyalari mavjud. Baland tog'liklardagi qor va muzlar erib, suvga aylanib, pastki mintaqalarga yetib bormasa, u yerlarda qurg'oqchilik kabi ofatlar sodir bo'lishi shubhasiz. Bu suvlarning uzoq joylarga yetib borishini daryolar ta'minlaydi. Xuddi qon tomirlaridek. Ha, darhaqiqat tabiatni butun bir organizm deb tasavvur qilsak, daryolar ularning qon tomirlaridir. Tirik jonzotlarning eng zarur ehtiyojlaridan biri bo'lgan suv qayerda bo'lsa, o'sha yerda azal-azaldan hayot bo'lgan. Toshkent nomi bugun ana shunday jon tomirlaridan biri va uning voha taraqqiyotida tutgan o'rni haqida hikoya qiladi. Assalomu alaykum. Toshkent nomi ko'rsatuvi yana Fayzli xonadoningiz mehmoni. Biz bugun sizlar bilan birgalikda biroz noodatiy sayohatga yo'l olganmiz. Tayyor bo'lsangiz, biz boshladik. Qanqa yodgorligi. Arashon bobo ziyoratgohi. Sirdaryo daryosi. Kindik tepa. Madanli qazilma boyliklari. Tuya bo'g'iz. Bular bizga tanish va turli joylarning nomlari. Joylashgan nuqtalari va bajaradigan vazifalari turlicha. Ammo ular bir nom atrofida birlashadilar. Ohangaron daryosi. Bu baland tog'liklardan boshlanib, uzoq masofada vodiy bo'ylab oqadi va Sirdaryoga borib quyiladi. Necha ming yillarki bir maromda mana shu yo'nalishda oqmoqda. Bir qarashda u kichik bir daryodek tuyulishi mumkin, ammo uning voha o'tmishida va bugungi hayotida tutgan ahamiyati ulkan. Keling, ko'rsatuvimiz davomida bu mavzuga atroflicha to'xtalamiz. Ohangaron daryosining uzunligi 236 kilometrni tashkil etadi. Bu daryo Chotqol tog'larining janubiy yonbag'irlaridan hamda Qurama tog'laridan boshlanuvchi asosiy irmoqlari Oqtosh soy hamda O'rtaliq soy hisoblanadi. Mana shu ikki daryo qo'shilib Ohangaron daryosini vujudga keltiradi. Ohangaron daryosi 200 kilometrdan ortiqroq uzunlikda vodiy bo'ylab oqadi hamda o'zining Ohangaron vodiysini hosil qiladi. Ohangaron vodiysi mamlakatimizda qadimdan aholi istiqomat qilib keladigan hududlardan hisoblanib, aynan mana shu daryoning Qayrusda 2-chi hamda 3-chi terrasalarida mamlakatimizning muhim ahamiyatga ega bo'lgan aholi manzilgohlari, shaharlari, qishloqlari joylashgan. Bu hudud aholi qadimdan istiqomat qiladigan hududlardan sanalib, bu yerda qadimgi qoldiq shaharlarini uchratish ham mumkin bo'ladi. Bu esa, demak, hududda, ya'ni Ohangaron vodiysida aholi qadimdan o'troq holatda istiqomat qilganligi hamda qishloq xo'jaligi va chorvachilikning turli tarmoqlari bilan shug'ullanganligini, sug'orma dehqonchilikning juda yuksak namunasini ko'rsatganligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Ohangaron daryosi boshlanadigan baland tog'liklar Toshkent viloyatining sharqiy va Namangan viloyatining shimoli-g'arbiy chegaralari hududi qadimdan qor va muzliklarga makon bo'lgan. Shuning uchun ham bu daryo suvi yozning saratonida ham qurib qolgan emas. Daryo havzasida yuzlab aholi punktlari, bir nechta shaharlar bilan birga ko'plab tabiat mo'jizalari, arxeologik topilmalar obyektlari, muqaddas qadamjo va ziyoratgohlar joylashgan. Ular orasida o'rganilgan va o'rganilmagan tarixiy shaharlar qoldiqlari ham mavjud. 10-chi asrda Chirchiq va Ohangaron daryosi havzasida 52 yaqin ajoyib shaharlar mavjud bo'lgan. Bu haqida Xitoy tarixchilari, sayyohlari, arab sayyohlari ko'plab yozgan, ayniqsa Al-Muqaddasi, Hudud al-Alama, Ibn Hawkal kabi tarixchilar, geograflar mana shu voha haqida
juda bir katta hurmat bilan, e'zoz bilan, qandaydir bir jo'shqinlik bilan yozib o'tishgan. Ohangaron daryosi havzasida talaygina shaharlarning o'sha o'rinlari qolgan. Masalan, bugungi kunda eski karvon yo'lda joylashgan Suyurtepa, xalq orasida Suyurtepa deyishadi. Yoki Telautepa, yoki bo'lmasa o'sha qadimiy obirliq, O'rg'os Qoratosh, Tunkat, Tukkat va bunga o'xshash yana bir qancha qadimiy shaharlar o'sha vaqtda Buyuk Ipak yo'lida o'zining bir nufuziga, o'zining bir tarixiy, madaniy, iqtisodiy ahamiyatiga ega bo'lgan shaharlardir. Qadimda bu yerda hunarmandchilik keng rivojlangan, aholi zich yashagan va bundan dalolat beruvchi o'sha ko'plab qilichlik namunalari yoki bo'lmasa topilayotgan tangalar, qoraxonilar davri tangalari yoki undan avvalgi hattoki Somoniy davlati tangalari chiqyapti. Undan keyingi o'sha Temuriy davlati, boshqa xalqlarning tanga namunalari topilayapti. Bu nimadan dalolat beradi? Shundanki, demak, mana shu shaharlar bu Ipak yo'li tizimida iqtisodiy, siyosiy, madaniy hayotda hayotni turli jabhalarda albatta o'zini namoyish etgan. Ohangaron vohasi haqiqatan yurtimiz hududidagi eng qadimdan insonlar tomonidan o'zlashtirib kelgan mintaqalardan biri hisoblanadi. Sababi bu yerda iqlim sharoiti o'ziga xos bo'lgan. Yurtimizda qolgan hududlari, masalan, markaziy Farg'ona hududlari, Qizilqul cho'llari hali dengiz ostida bo'lgan bir davrda bu hududlar qurg'oqchilik, quruq ostida bo'lganligi, bu hududda ibtidoiy davrdan odamlar yashaganligi haqida ma'lumotlar bor. Xususan o'sha O'zbek-Rossiya qo'shma ekspeditsiyasi faoliyat olib boradigan Ko'lbuloq manzilgohini aytishimiz mumkin. Ko'lbuloq makoni o'sha ilk paleolit davriga oid bo'lgan makonlardan biri hisoblanadi. Ko'lbuloq makoni o'sha Ohangaron daryosining o'ng qirg'og'ida joylashgan bo'lib, o'sha Ohangaron daryosining suvi bilan ta'minlanib turgan va Ko'lbuloq makonining o'zining o'sha mehnat, ya'ni mehnat qurollariga boyligi va ustaxonalarining boyligi bilan ham mashhur bo'lgan. İlk paleolit davriga oid bo'lgan tosh qurollar, ya'ni o'sha 300 dan ortiq tosh qurollar topilgan bo'lsa, demakki o'sha paytidagi odamlar haqiqatda ham o'sha daryo bo'yida ular ilk dehqonchilik manzilgohlarini qurganligi va ular o'sha mehnat qurollaridan foydalanganligi va o'sha mehnat qurollarini aynan nukleis toshlaridan bo'lganligi. Paleolit davridagi o'sha ustaxonalarda o'sha bir tomon o'tkirlanib, bir tomon esa o'sha qo'pol tosh qurollariga nisbatan bo'lgan mehnat qurollaridan iborat bo'lganligini ham biz bilib o'tishimiz mumkin ekan. Hozir bunaqa makonlardan bir qanchasi topildi. Xususan Olmali soy, Qizil olma soy degan yangi paleolit davriga tegishli manzilgohlar qayd etilyapti. Xususan 2021 yildan xuddi shunaqa bir qadimdan insonlar yashagan so'nggi paleolitga tegishli bitta manzilgoh topildi Muzbel degan joydan. Bular hammasi Ohangaron vohasi antropogen landshaftlarining shakllanishi juda qadimiy asoslarga ega ekanligini ko'rsatib beradi. Ohangaron so'zining ma'nosi nima ekanligi bilan ko'pchilik qiziqishi tabiiy. Xo'sh, uning nomi qanday kelib chiqqan va qanday ma'nolarni anglatadi? Ohangaron so'zi temirchilar degan ma'noni anglatadi. Bu yerda qadimda aholi temirchilik bilan shug'ullanganligi sababli aynan mana shu daryo vodiysi xuddi shu nom bilan atalgan. Bu yerda aynan shu nomdagi tuman ham joylashgan. Demak, daryoga dastlab nom berilib, keyinchalik daryo nomi shu hududdagi aholi manzilgohlari nomiga ham ko'chgan. Ohangaron daryosining nomi turli yozma manbalarda turlicha nomlar bilan ataladi. Ayniqsa Sirdaryoga oid bo'lgan tarixiy manbalarda Ohangaron daryosi to'g'risida ham ma'lumotlar berib o'tiladi. Sababi Ohangaron Sirdaryoning eng yirik o'ng irmoqlaridan biri hisoblanadi. Turli yozma manbalarda ayrim hollarda
Ohangaron sifatida, ayrim hollarda Angren daryosi sifatida qayd etiladi. Lekin bu ikkala nomning ham aslida ma'nosi bitta, ya'ni temirchilar degan ma'noni anglatadi. Ko'proq Ohangaron so'zini ishlatish qulayroq hisoblanadi, sababi u nisbatan kamroq o'zgarishga uchragan, Angren so'zi esa nisbatan ko'proq o'zgarishga uchragan so'z hisoblanadi. Shu sababli ham aholi qadimdan bu daryoni Ohangaron deb atagan va hozirgi kunda ham turli xil xaritalarda, ma'lumotnoma yoki bo'lmasam qo'shimcha manbalarda, turli adabiyotlarda, darsliklarda ham Ohangaron daryosi sifatida qayd etiladi. Daryo vodiysi ham aynan mana shu daryo nomi bilan, ya'ni Ohangaron nomi bilan ataladi. Bu yerlar qadimda ulkan davlatlarga va mehnatsevar xalqlarga vatan bo'lgan. Buyuk davlatlar va saltanatlar bu yerlarda paydo bo'lgan. Har qanday davlat o'zida ayni shu kabi hudud bo'lishini orzu qilgan. Toshkent vohasining poytaxtlaridan biri bo'lgan Qanqa yodgorligida arxeolog qidiruv ishlarini olib borganimizda shahar ko'chmanchi chorvadorlar Sirdaryoning narigi tomonida. Bu tarafida bo'lsa o'tiroq dehqonlar hududini o'zaro tutashgan joyida joylashgan. Shaharda savdo-sotiq juda kuchli rivojlangan shuning hisobiga. O'tiroq dehqonlar o'zlarining mahsulotlarini chorvadorlarga yetkazishdi yoki chorvadorlar o'zlariga kerakli bo'lgan anjomlar va zamonaviy narsalarni xarid qilishdi. Qanqa shahri eng muhim ahamiyatga ega bo'lgan. Keyingi davrda Shohruxiyaga o'zining o'rnini bo'shatib bergan bo'lsa-da, lekin Qanqa shahrini Toshkent vohasi tarixidagi ahamiyati kamaymagan. Sababi shahar hududining ulkanligi, bundan tashqari shahar hududida hunarmandchilikning kuchli rivojlanganligi bu narsaga imkon bermagan. Qanqa deganda bu ruslarning tilida Qanqa deb atalgan, ya'ni buning nomi o'sha miloddan avvalgi 3-asrda Xitoy manbalarida Qanq des, Qanguy, ya'ni Toshkentning dastlabki poytaxti hisoblangan. O'sha Qanq shahrini o'sha Xitoy yilnomalarida haqiqatan etilganligi milodiy 2-asrda Qanq shahri shunchalik rivojlanadiki, Buyuk Ipak yo'lining shimoliy tarmog'i o'tganligi, aynan mana bu ot tasviri tushirilganligi yoki o'sha topib olingan o'sha arxeologik topilmalardan ham biz bilib o'tishimiz mumkin ekan. Qanqada asosan shahriston bilan ark bo'lganligi bu bizning o'sha tarixdagi salnomalarimizda Xitoy salnomalarida aytiladimi va aynan dastlabki o'sha Toshkent shahrining poytaxti hisoblanganini ham ko'rib o'tgan. Bular 5-asrlarga oid bo'lgan lagan, laganlardan keyin bu kichik krushkalar, mana bu esa ko'zacha hisoblanadi, aynan o'sha Qanqa shahri, ya'ni Toshkent viloyatidan topilgan sopol idishlar hisoblanadi. Bular esa 5-6-asrlarga oid bo'lgan o'sha erkak boshi deb aytiladi, antromorf yopishtirgich, ya'ni 7-8-asrlarga oid musiqachi haykalchasi, musiqachi haykalchasi ham o'sha 6-7-asrlarga oid bo'lgan. Mana bu 6-chi esa bu bullalar deb ataladi, ya'ni bosma iz, bu o'sha miloddan avvalgi 6-7-asrlarga oid bo'lgan o'sha sopoldan yasalgan arxeologik topilmalar hisoblanadi. O'tgan asrning 50-ci yillardan boshlab olib borilgan arxeologik tadqiqotlar davomida shaharning turli qismlarida olib borilgan qazuv ishlari natijasida shaharni o'ziga xos topografik tuzilishiga bo'lgan ma'lumotlar ham to'plangan. Masalan, shaharni birinchi navbatda hukmdor yashaydigan arkining joylashuvini ko'radigan bo'lsak, yoki birinchi, ikkinchi shahristonga ajralganligi, undan tashqari shahardan tashqarida alohida rabotning shakllanganligi shahar hududi o'z vaqtida 200 gektardan ziyod bo'lganligini ko'rsatib beradi. O'ziga xos jihati shuki, shaharning markaziy qismida shahriston ichida maxsus karvonsaroylarni joylashganligi. Bu karvonsaroylarda mo'ntagi savdogarlarning dam olish uchun joylarni ajratilganligi shaharni savdo sotiqda ham o'z xos markaz sifatida shakllanganligini ko'rsatib beradi. Bundan tashqari bu yerda yana bir qiziq ma'lumotlar qo'lga kiritilgan, xususan o'sha shahardan kirib kelish, shaharga kirib kelish jarayonida maxsus tekshiruv punktlarining ochilganligi. Hozirgi kunda xuddi zamonaviy tilda aytadigan bo'lsak, nima bojxona deb ataydigan xizmatlarni o'sha davrda shakllanganligi bu yer haqiqatan savdo-sotiqda o'rni beqiyosligini ko'rsatib beradi. Keyingi davrda Shohruxiyani shakllanib borishini ko'radigan bo'lsak, Shohruxiya xuddi shunday Sirdaryodan o'tish havzasida bo'lganligi,
Ve bir yerde hem savda satkını, köçmen çorvadarlar ve oturak dekhanlar ortası da savda satkını rojlantırış imkaniyatı bugünlüğü. Bu şaharını hem ki yenge dövrede yine de rojlanıp getişige ve hatta ki merkez sıfatı şekillenişige imkaniyatı. Zeminimiz o'zining tabiiy sharoiti, iqlimi, daryolarining sersuvligi va yerlarining unumdorligi bois odamlarni o'ziga ohangrabodek jalb qilgan. Ohangaron daryosi bo'ylarida qadimda iloh davlati hukm surganligi tarixiy manbalardan bizga ayon bo'lmoqda. Qang davlati va turk xoqonligi davrida ham undan keyingi vaqtlarda ham bu hudud o'z tabiiy boyliklari bilan muhim ahamiyatga egaligicha qolgan. Madaniy meros agentligi mutaxassislari tomonidan yurtimiz hududida 7000 dan ortiq yodgorlik bor deb hisoblansa, biz arxeologlar tomonidan 5000 dan ziyod arxeologik yodgorliklar borligi qayd etib borilgan. Endi bunaqa yurtimizdagi yodgorliklarni tahlil qilib ko'radigan bo'lsak, hozir yirik-yirik shaharlarnigina qisman o'rganishga muvaffaq bo'lyapmiz. O'shanda ham to'liq qamrab ololganimiz yo'q. Masalan, bitta Toshkent vohasini ko'radigan bo'lsak, Toshkent vohasida faqatgina qanqa yodgorligida yoki Shodmonlikda ikkita muhim shahar markazida tadqiqotlar olib borilyapti. Aslida Toshkent vohasida ham bunaqa yodgorliklar 600 dan ziyod sifatida aytilgan o'sha vaqtlar. Agarda hozirda yangitdan agar arxeologik yodgorliklarni ro'yxatga olish ishlari amalga oshirilsa, o'ylaymanki, 1000 dan ziyod yodgorlik bo'lib ketadi bu yerda. 1000 dan ziyod arxeologik yodgorlik bo'ladi va ushbu arxeologik yodgorliklarga tayangan holda Toshkent vohasini insonlar tomonidan o'zlashtirilishi haqida yangicha fikrlar, yangicha ma'lumotlar qo'lga kiritiladi. Tarixchi va arxeologlarimiz bu daryo havzasiga bog'liq ko'plab tadqiqotlar o'tkazib kelishmoqda va qiziqarlisi har qanday izlanish besamar bo'lmaydi. Albatta, qandaydir topilma yoki shahar qoldiqlari aniqlanadi va bu hali izlanishlarni to'xtatishga izin yo'qligini anglatadi. Ohangaron daryosi bo'yida bir qator qadimiy yodgorliklarni oladigan bo'lsak, katta va kichik yo'nalishlarda saqlangan shaharlardir. Ya'ni bu shaharlar qadimiy Sakokat, ya'ni Shovkat, Qoraqtoy qishlog'ida, Ungur qishlog'ida saqlanib qolgan bir qator obidalar, bu Barbalotda, Uvakotda yoki bo'lmasa o'sha Qoraqtoy qishlog'idagi 18-chi asr yodgorligi qozining uyi yoki bo'lmasa deylik o'sha kattagina Qoraqtoy tepa ichkariga olib ketadigan va o'sha Qoraqtoydan ichkari yo'li bilan chiqib ketadigan va Parkent ko'lanib ketadigan ichki soqmoqda joylashgan kattagina qarorgoh yoki Telao tepa borib masalan o'sha 19-chi asrda bu vodiy bilan Toshkent vohasini bir-biriga ulovchi bir chegara posti vazifasini bajargan joy. Lekin bularni barchasi o'sha tarixiy xaritada saqlanib qolgan. Bukadan topilgan bu ostadon, ya'ni o'sha paytida biz bilamizki, barcha viloyatlar singari Toshkent viloyatida ham aynan Buka tumanida o'sha otashparastlik diniga oid bo'lgan o'sha suyakdon, ya'ni assuariylar topilgan. Bu assuariylar asosan 6-7 asrlarga oid bo'lgan assuariylar hisoblanadi. Assuariylar o'sha paytda biz bilamizki, juda ham chiroyli qilib ishlangan, ko'pchiligi oddiy tarzda, ko'pchiligiga esa qandaydir qurama naqshlar berilgan. Hattoki deyiladiki, qushlarning tasviri, qo'ylarning tasviri yoki bo'lmasa o'simlik simon naqshlar ham berilganligi ni biz ko'rib o'tamiz. Tarixdan bizga ma'lumki, o'sha otashparastlik dinida o'sha 4 ta unsur muqaddas hisoblangan bo'lsa, ana shu 4 ta unsur asosida mana shunaqangi loydan yasalgan assuariylardan keng foydalanganligi o'sha paytida Toshkent viloyati, nafaqat Toshkent viloyati, boshqa viloyat voha hududlarida ham aynan mana shunaqangi suyedonlardan foydalanganligini biz ko'rib o'tamiz. Keyingi davrda ham bu hudud doimo insonlarni o'ziga tortib kelgan. Sababi qulay iqlim sharoiti, tog'lardan tog'lar bilan muhofaza qilinganligi, keyingi davrda ham insonlar bu yerda yashayotgan. Xususan bronza davrini oladigan bo'lsak, bronza davriga oid madaniyat vakillari faoliyat ko'rsatgan, yashagan manzilgohlar bugungi kunda Ohangaron vohasida bir qancha topilyapti. Xususan mana bu Ohangaron tumanidagi
quyun yodgorligini aytib o'tishimiz mumkin. Bu yodgorlikda ham xuddi shu bronza davriga tegishli madaniyat vakillarining qoldiqlari qayd etilgan, o'rganilgan. Keyingi davrda, masalan, ilk temir davriga oid burg'uluk madaniyatining shakllanishi Ohangaron vohasida butun hududlarda bir qancha manzilgohlarni egallab olinishi. Bular hammasi mazkur mintaqani ahamiyatini yuqori ko'tarib oladi. Bu yerning iqlim sharoitining yana bir o'ziga xos tomoni borki, bu yerda ko'proq dehqonchilik, o'troq dehqonchilik madaniyati shakllangunga qadar chorvadorlik, ko'chmanchi chorvadorlik madaniyati kuchliroq rivojlanganligi, shakllanganligi ko'zga yaqqol tashlanadi. Ohangaron daryosini endi o'rta va quyi qismi haqida gapiradigan bo'lsak, albatta biz O'rta Chirchiq, Piskent, Buka tumanlari haqida gapiramiz. Ayniqsa o'sha Piskent tumanidagi Mingtepa qadimiy obidalari, o'zi eng qadimiy shahar bu Toshkent vohasida Piskent bo'ladi. Biskent, ya'ni 20 ta shahar. O'zining madrasalari bilan, o'zining bozorlari bilan, masjidlari bilan. Chunki Biskent aslida qadimdan shahar sifatida shakllangan bo'lib, bu yerda anchagina shoirlar, ulamolar o'sha Biskentning nomi bilan ijod qilishgan. Buyuk Ipak yo'lida bu shahar bir alohida nufuzga ega bo'lgan. Zahiriddin Muhammad Bobur mehr bilan tilga olgan bu shaharni va qadimda 20 ta shaharni bog'lab turgan mana shu bir katta hudud o'sha Ohangaron daryosidan suv ichgan, o'zini chiroyli to'qayzorlari bilan, o'zini katta-katta bog'lari bilan mashhur bo'lgan bir kattagina hudud yoki bo'lmasa deylik o'sha bugungi kunda mana shu Ohangaron va Piskent undan uyog'iga Buka va Bekobod ko'lanib ketadigan katta yo'l ustida bugungi kunda o'nlab qadimiy obidalar saqlanib qolgan. Bugungi kunda bular Bobo G'azi bova yoki bo'lmasa o'sha Bog'ziyon ota nomi bilan mashhur yoki bo'lmasa Oqtepa, Nomsiz tepa, Katta tepa, Ahmad tepa, Baland tepa degan nomlar bilan mashhur bo'lgan mana shu qadimiy arxeologiya yodgorliklari, ularni barchasi o'sha shahar madaniyatidan bizga dalolat beradi. Bularni barchasi qadimda manzilgoh bo'lgan, bir-birlari bilan madaniy iqtisodiy aloqalarni rivojlantirgan, bir-birlari bilan nihoyatda yaqin bo'lgan. Daryoning tarixiy ahamiyati bir tomon bo'lsa, uning bugungi kunda qishloq xo'jaligi va baliqchilik sanoatidagi tutgan o'rni bir tomon. Ulkan hududni suv bilan ta'minlaydigan bu daryoni mahalliy aholi ona daryo deya atashadi. Ohangaron daryosining yana bir ahamiyatli tomoni uning Farg'ona vodiysi bilan tranzit yo'l ustida joylashganligidir. Qadimgi karvon yo'llaridan to hozirgi zamonaviy trassalar ham uni yoqalab o'tadi. Hatto Buyuk Ipak yo'lining qadimiy muhim tarmoqlaridan biri aynan mana shu yo'nalishdan o'tgan. Oltin kumushlar, madanlar va boshqa mahsulotlar bu o'lka odamlari tomonidan sotuvga chiqarilgan. Toqqan sanoatchiligida Ohangaron vohasining ahamiyati juda yuqori bo'lgan. Qadimdan o'sha bronza davridan boshlab insonlar metal izlab yurgan insonlar uchun Ohangaron vohasi juda qulay mintaqa sifatida ko'ringan. Sababi ochiq holatdagi metal konlarining mavjudligi, bu hududda tog'larning yangi paydo bo'lganligi hisobiga konlar hali ochiqligi insonlarni bu yerga yanada katta e'tibor berishiga sabab bo'ladi. Ohangaron daryosi havzasida eng sharafli katta bir mangulik martlik timsoli bo'lgan shaharlar albatta bu Tumkent. Tarixchilar bu shahar haqida alohida yozib o'tishgan. Shahar o'zini qanchalik himoya qilgan mo'g'ullardan buyuk jasorat mangulik timsoli qadimiy banokat Ohangaron daryosi Oqirg'on tumanida Sirdaryoga quyiladi. Ana aynan o'sha Sirdaryoga quyilish hududidan boshlanadi. Qadimiy banokatni
o'sha kattagina hududi bugungi kunda taxminan bir 100 gektarcha yer maydoni qolgan, lekin qadimda bu shahar 300 gektar yer maydoniga ega bo'lgan yoki bo'lmasa deylik o'sha mo'g'ullar davrida jasorat ko'rsatgan Tunket albatta kichkina bo'lgan Tukket shahri bugungi 40 qiz ziyoratgohi hududi Kultepa vayronasi o'rnida qolgan qadimiy shahar va bunday shaharlar nihoyatda ko'p bo'lgan. Ohangaron tumanida Bayroq tepa degan ulug' joy bor. Bu ham qadimgi shahar bo'lgan. Bu shahar o'sha Ohangaron daryosiga quyiladigan Abjassoy bo'yida joylashgan bo'lgan ancha tepalikda va qadimda bu Abjassoy nihoyatda Ersersuv soy bo'lgan. Mana shu hududda ham ko'plab qadimiy manzilgohlar bo'lgan. Bayroq tepa taslim bo'lmagan shaharcha, mo'g'ullarga qarshi chiqqan ayollar, chollar, bolalar xalq xotirasida qolgan. Mana shu voqealar, mana shularning barchasi mana shu ikkita daryo Ohangaron va Chirchiq daryolari havzasida sodir bo'lgan. Hozirgi kunda mana Ohangaron vohasidagi eng muhim arxeolog qazuv ishlari o'tkazilayotgan shaharlar sifatida ko'rsatishimiz mumkin Tunket yodgorligini. Bu Yuriy Fyodorovich Burekov tomonidan topilgan yodgorlik haqiqiy temirchilarni ixtisoslashgan shahri sifatida tilga olingan. Bir necha manbalarda ham, o'rta asr manbalarida ham aytib o'tiladi. Shahar temirchilikka ixtisoslashgan, bu yerda temirni birlamchi qayta ishlash amalga oshiriladigan savdo karvonlari orqali boshqa joylarga chiqarib yuboriladi, sotiladi degan manbalarda ma'lumotlar bor. Keyingi davrda mana shu xuddi shu Tunket yodgorligining yaqinida yangi bir Suyurli tepa yodgorligi ochildi. Suyurli tepa yodgorligi bugungi kunda o'sha Tunketdan qolishmaydigan yirik bir shahar bo'lganligi. Uni ham u yerda ham hunarmand nima temirga ishlov berish, metal sozlik ancha rivojlanganligini ko'rsatib beradigan ma'lumotlar qayd etilyapti. Bundan tashqari o'sha Suyurli tepaning atrofidan yana keyin shuningdek Ertosh soy, Ertosh dulani atroflaridan mozor qo'rg'onlarining ochilishi. Bu yog'i to bronza davridan tortib eramizni 5-6 asrlargacha bo'lgan davrda insonlar tomonidan istiqomat qilingan mozor qo'rg'onlarining ochilishi shu Ohangaron vohasining yuqori qismlari ham qadimdan insonlar tomonidan o'zlashtirib kelganligini ko'rsatib berdi. Hozirgi kunda mana Shodmalik yodgorligini aytib o'tishimiz mumkin. Bugungi kunda shu Ilyasova tomonidan bu yerda qazuv ishlari olib borilyapti. Dastlabki davrda kichik bir manzilgoh sifatida qaragan yodgorligimiz hozirgi kunda o'sha davrda savdo yo'lida bu yo'q vodiy bilan Toshkent vohasini bog'laydigan muhim savdo yo'lidagi kichik shaharcha ekanligi ma'lum bo'lyapti. Alohida u yerda hukmdor yashaydigan arkni ajralganligi, jamoat hammomlarining mavjudligi, bundan tashqari aholi yashaydigan kvartallarning bo'lishi, bu hammasi mana shu yodgorlikni ham kichik bir muhim shaharcha bo'lganligini ko'rsatib beryapti. Bundan tashqari Ohangaron vohasining yuqori oqimlarida, yuqori qismida eramizni boshlari va antik davrga tegishli bo'lgan qoyatosh suratlarini topilishi. Bu qoyatosh suratlarini ham asosida mazkur hududni antropogen landshaftini shakllanish haqida yangicha fikrlar aytish imkonini beradigan ma'lumotlar olinyapti. Ohangaronga quyiladigan har bitta soyning o'z tarixi bor. Har birida bir qadamjo, har birida bir ziyoratgoh mavjud. Bejiz aziz avliyolarning qadamlari bu yerga yetgan emas. Bu ham uning buyukligidan dalolat berib turgan bo'lsa, ajab emas. Shoshning daryosi Chirchiq, Iloqning daryosi Ohangaron va bugungi kunda mana shu ikki daryo havzasidagi shahar madaniyati ya'ni o'troq qabilalar, xalqlar madaniyati rivojlanishi Moran nahriga umuman mana shu vatanimizning tarixiga madaniyati tarixiga ma'naviyati tarixiga bir alohida hissa qo'shgan buyuk inson Banokatilar, Tukatilar, Biskatilar,
iloqiylar vatanidir. Mana shunday buyuk yurtdir bu. Vaqt o'taveradi, suvlar oqaveradi. Insondan faqat yaxshi amallar, ezgu ishlar qoladi. Ohangaron daryosi suviga tikilib qarasangiz, ayni mana shu gaplarni aytayotgandek bo'ladi. Quloqingizga shivirlaydi, allalaydi go'yo. Daryojon, to'lib toshib oqaver. Sen borsanki, dasturxonlarimiz to'kin, bog'u rog'lar ko'rkam. Shuning bilan navbatdagi ko'rsatuvimiz o'z nihoyasiga yetdi. Sizlarga keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha sog' salomat bo'ling deb qolamiz.